Shahnoza Rahimjon qizi 204 MTM bog'chasida tarbiyachi lavozimida ish faoliyatimni davom ettirib kelmoqdaman. Hozirda Fan va texnologiyalar universitetining 3-chi bosqich talabasiman. Bu kasbimni tanlashdan maqsad bizani oilamiz pedagoglar oilasi bo'lganligi uchun shu kasbni tanlaganman. Mening birinchi ustozim onam bo'ladi. Bola beg'ubor. Ular bilan to'g'risini aytsam, g'am tashimni ham unutib yuboraman shular bilan ishlasam. Behazir, mana xursandchilik kunimni ham ish faoliyatimda davom ettiraman. Masalan, uyimda kayfiyatim buzilib keldi, lekin chana ostonasidan o'sha kayfiyatni unutaman. Bog'chaga keldimmi, o'zimni kayfiyatimni bollarga ko'rsatmayman. Harakat qilaman bolalar bilan bolacha o'ynashga. Shuni men anaqam shu, uni sizlarga anaqa qilib aytib bera olmayman, deyman. Bolalar bilan ishlayotganimda men ko'proq bolalarni hayotiga xavf solmaydigan narsalar bilan ishlashga harakat qilaman va bizani hozir davlatimiz tomonidan ilk qadam o'quv dasturi berilgan. Bolalarni har bir bolalarimizni yosh xususiyatlarini inobatga olgan holda berilgan vazifalar bilan o'sha berilgan topshiriqlar asosida ishlaymiz. Ya'ni yosh xususiyatini hisobga olgan holda mashg'ulotlar jarayonini olib boramiz 5ta markazimizda. Bundan 8 yil oldin ilik qaldirg'ochlarimni chiqazdim. Hozirgi kunda ulardan ayrimlari kelib mendan xabar olib turishadi. Ya'ni ularning ukalari bor, jiyalari bor, kelishadi, ularning yutuqlarini eshitib juda xursand bo'laman. Shu kasbni tanlaganimdan faxrlanaman. Kelajakdagi maqsadim hozirda mana shu o'qishimni tugatib, magistrni ham o'qimoqchiman. Undan keyin maktabgacha ta'lim sohasida yosh avlodga dars berish niyatim bor.